Endi mana bu testimizde biz tag questionlarını, yani kısa soru cevaplarını, soru cevaplarını görüp çıkamız. Bu qiyin emas. Demek, birinci tag question, tas soru cevaptan başlayalımız. Demek, mana bu had bu. Çünkü fiil üçüncü şekil bu. Bunu had de bilin, would emas. Agar would bu yanda bu, mana bu fiil birinci şekil bulur. Plus would'dan ki fiil üçüncü şekil kemaydi. Bu past perfect demek had bu. Doğru mu? Had bu yandan ki biz bir yoga pozitifte bir yoga negatif oluşumuz gereği. Uşan için had'in tiki bo'ladi. Doğru cevabımız A cevap tag question'da. O bunu aldım ki yani şunday emas mı degan mana da beriladi. İkinci sorumuz you haven't been to Japan. Mette present perfect bor ekan, demak negatif bo'lsa bu pozitivda bo'lish kerak, to'g'rimi? Demak, bu olmuş aytish kerak, o'shaning uchun have you bo'ladi. Bu present perfect yordamchi fe'li esa have. Xo'p, yana tag question. You have had, demak present perfect. You have had bo'lgandan keyin bu yo'g'i haven't you bo'lish kerak, to'g'ri javobimiz. D javob. Siz deyapti tog'da ajoyib vaqt o'tkazdingiz, shunday emasmi deyilyapti. Bu yerda ham have met present perfect bor ekan, demak haven't we, to'g'ri javob A. Pozitiv negativ, agar negativ bo'lganda yo'q, pozitiv qo'yardik. What a pleasant holiday is this one has been. Demak, mana bu yerda has been degan present perfect deb ko'ryapsizmi? Demak, bu yo'q, hasn't it bo'lish kerak, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. He played well yesterday. Bitta past simple bor, demak, bu yo'q, didn't he bo'lish kerak. Mana to'g'ri javobimiz mana bu. He bir yoqqa o'tadi, bu pozitiv negativ bo'lib o'tadi bu yoqqa. Past simple da yordamchi fe'l inkorda o'tadi bilasiz. 7-chi savolimiz Ann and Mary walk together. Bitta present simple bor ekan, demak bular 2 kishi bo'lgandan keyin bu yerda they almostdir. Demak don't they bo'ladi. They ga qarab qo'yasiz. 8-chi savol. You do have with them present simple bor ekan, demak don't you bo'lish kerak, to'g'ri javobimiz B bo'ladi. Ha, bu oddiy so'roq so'z qo'shimiz kerak ekan, demak tun bo'yi qayerda eding degan bo'lsa kerak. I was really worried about this. Sandan juda ham xavotirlandim. Demak, qayerda eding? Where were you all night? Javob shunaqa bo'ladi, to'g'ri. Bunoq savollarni topishni tarjima qilib ko'ringlar, qaysi biri mos tushadi. Demak, bu yerda kutubxona deb beribdi. Man bir qancha kitoblarni tanaffusda olib o'qimoqchiman, deyapti. Demak, kutubxona qayerda deb so'rayapti. To'g'ri javob where bo'ladi. Xo'p. Demak, is she feeling any better now? O'zini yaxshi his qilyapti. Demak, oyingizning ahvoli qanday degan ma'no berilyapti bu yerda. Hol ahvol so'ralganda bilasiz, how ishlatiladi. How is your mother? Ma'nosida. 12-chi savol. Demak, don't you like your present? Sovg'ang senga yoqyaptimi? I thought that is what you asked for this year. Bu shu yil san so'ragan narsa deb o'ylabman. Demak, nega sovg'ang senga yoqmayapti degan ma'no berayapti ekan. To'g'ri javob C, why bo'ladi. Keyingisi. Xo'p, nega zontigingni olib yuribsan? Hozir tashqari issiq va chorog'im bo'lganligi uchun why bo'ladi. Nega olib yuribsan savol so'rayapti, chunki bu yoqda esa kun issiq, nega olib yuribsan degan ma'no beradi. Keyingisi tag question, Laziza can come by tomorrow. Demak, kim bor ekan? Bu yoqqa can't she bu chiqir Laziza bu qiz bola, o'sha chi she bilan qaytadi, to'g'ri javob A. There aren't many guests here yet. Demak, are bor ekan. Bu negativ yo'q, pozitiv bo'la. Zeyani o'zi qaytadi, bilasiz, olmoqchi. Demak, A tayyor bo'lish kerak. To'g'ri javobimiz demak A bo'ladi. 16-chi savol. You still want to meet with him? Demak, present simple bor ekan. Demak, bu yerda don't you bu yo'q, o'tish kerak bo'ladi B javob. Keyingisi Anwar has taken. Bu has bu, chunki fe'l uchinchi shaklda turibdi, present perfect. Demak, hasn't he bo'ladi. Hazligini qayerdan bilamiz? Agar is bo'lganda bu ing bo'lardi, to'g'rimi? Present continuous, lekin fe'l uchinchi shaklda turgani uchun bu present perfect hisoblanadi. Keyingisi I'm not invited to the wedding. Demak, bu inkor bo'lgani kabi bitta. Xo'p, inkor bu yoqqa pozitivda am I bu o'tadi. Oddiygina savol. Meni to'yga taklif qilishmaydi, shunday emasmi? Keyingi savolimiz demak, they will wash the car. Bitta will turib, demak, won't they bu o'tadi bu yoqqa. Future simple de pozitif negatifga o'zgaryapti. That is the shop where you use it to work. Use it to qarang. Demak, bu yerda ikki xil bor mana. That is bor bitta, use it to bor ikkinchisi. Qaysi birini olamiz? Bu yerda sizga bu san ishlagan do'kon shunday emasmi? Demak, shunday emasmi? Bu yerda agar ikkita qo'shmaga beriladigan bo'lsa, siz so'roq berib ko'rishga, tasdiq so'rab ko'rishga, qaysi biriga tushadi o'sha tasdiq mana. Bu siz ishlagan do'kon shunday emasmi degandan keyin siz ishlagan demoqchimi, o'sha do'kon demoqchimi, o'sha do'konmi yo'qmi demoqchi. Demak, to'g'ri javob do'konga tushadi. Bundan tashqari javoblarda you yoki past simple yo'q ekan, o'shaning uchun pozitiv yoki negativ isn't it bo'lib o'tadi. Javoblarga qarasangiz, demak, mana bunga javob berilmagan, faqat bunga javob berilgan. Demak, dunyodagi eng katta shahar qaysi deyapti? What is the largest city deb beriladi.
in the world? Xo'p, stupid thing yo'q, demak, siz bajargan eng ahmoqona ish nima bo'lgan degan ekan, what is the most stupid thing bo'ladi bu yerda. Xo'p, ingliz tilini o'rganishning eng oson yo'li qaysi desa, agar misol uchun what is the easiest way deb beriladi bu yerda yana. Xo'p, bu kamera kimniki, siznikimi, kimniki degan so'zi whose beradi, kimniki yoki kimning kamerasi bu deyapti, kimning ningni yoki nikini whose beradi, yodingizdan chiqarmang. Xo'p, bu yerda demak, takkoshi yana, agar siz kimgadir buyruq bersangiz, buyruq har doim value bilan qaytadi, yodingizdan chiqmasin, mana shaxsiy rejangni tuzib chiq deyapti. Bu yerda har doim buyruqni value bilan qaytaringlar. Keyingisi I let bit the future simple bor ekan, demak bu yerda won't I bo'lib qaytadi bu yog'i. Keyingisi she would like to visit, demak would like bo'lgandan keyin o'zidan bu yog'i wouldn't she bo'lib o'zgaradi inkorda. 28-nchi savol. There was a big party last Monday, demak was bo'lgandan keyin demak ya'ni o'zi qaytsa bitta wasn't there bo'lib inkorda qaytish kerak. Xo'p, has been playing tennis since 8 o'clock, demak has been present perfect bo'lib continuous bo'lib, demak bu hasn't he bo'lishi kerak. Xo'p, pozitiv negativ. You have to, plus bu modal fe'l. Bu modal fe'l present simple ko'rinishda yasaladi. Shuning uchun don't yoki doesn't bilan qaytadi. Yo'q bo'lgandan keyin don't bo'ladi. Yodingizdan chiqarmang. Have to, has to bo'lib present simple deb yasaladi. Had to esa past simple deb yasaladi. Buni perfect deb o'ylamang. Ko'pchilik chalg'ib shunga have bilan qaytarib yuboradi. Bu noto'g'ri. 31. I like to attend, demak bu yerda so yoki nazirlik narsa qo'shishimiz kerak. Buni qo'yish uchun bizda odatda gapni boshida so yoki nazir turish kerak bo'ladi. Iloji boricha turish kerak bo'ladi. Pozitiv bo'lsa so bilan, negativ bo'lsa nazir bilan qaytadi. Undan keyin yordamchi fe'l keladi. Gap qaysi zamonda bo'lsa, o'sha zamon yordamchi fe'li pozitivda qaytish kerak bo'ladi. Qarang endi. Men kechki leksiyalarga qatnashishni yoqtiraman. Senchi Firuza deb Firuzadan so'radi. Endi Firuza javob berishi kerak. Misol uchun men ham deb. Endi to'g'ri har doim men ham demaydi misol uchun, lekin Firuzadan so'ragandan keyin Firuza aynan o'zi bo'yicha javob berishi, demak men ham deb javob beradi. Demak gap pozitiv va present simple da o'shuncha so do I bo'ladi. Keyingisi my brother is a member of sports club. My brother is bo'lyapti, to'g'rimi? Demak gap pozitivda nazirni chiqarib tashlaymiz va mana bu yerda A javobi chiqib ketadi, chunki I amdan keyin kelish kerak. My brother ham izdan keyin kelish kerak. Sen ham chiqib ketdi. Birdan bir to'g'ri javob, biz ham B javobi bilan qolgan to'g'ri kelmaydi. Keyingisi man Jane bilan ertaga ovqatlanayapman. Demak I am bor ekan. Demak gap pozitivda nazirlar chiqarib tashlaymiz. Xo'p. B javob chiqib ketdi, nazir chiqib ketdi. So will he bo'lmaydi, chunki gapda am bor. Willdan qaytmaydi, to'g'ri javob A javobi bo'ladi. Keyingisi on Monday evening I'm going to disco with my friends Lucy. Demak menki boryapman. Bu yerda ham pozitiv gap will bo'lmaydi, nice bo'lmaydi, bunaqa ko'rinish ham bo'lmaydi. Demak to'g'ri javob so am I bo'ladi yana. Xo'p, 35-chi savolimiz. Mike was allowed to see him for a new moment yesterday. It was allowed passive o'tgan zamonda passivda turibdi. Gap pozitiv, demak so bilan qaytish kerak va was bo'lishi kerak. Mana so was selling. Qolgan tushmaydi. Her son has to, bo'la sabab aytdim, present simple da bo'ladi. Shuning uchun do yoki does bilan qaytish kerak bo'ladi. Gap pozitivda. Nor bilan nazirlar chiqib ketadi. Has ham chiqib ketadi. Demak, to'g'ri javob so does Jim bo'ldi. Present simple da bo'lgani uchun does bo'lib qaytyapti. Jimga qarab moslashyapti bu. Xo'p, Shu's children were allowed to watch the film until last night. Demak, bu yerda pozitiv, nazirlar chiqib ketadi, nor ham chiqib ketadi. Mana bu yerda esa did emas, bu yerda was bo'lib turibdi, o'shaning uchun was bilan o'zi bilan qaytaramiz. Demak to'g'ri javobimiz, demak bizda xo'p, C javob bo'ladi. Mary'ning ham, Mary ham. Until the 19th century, the Europeans could travel freely between most countries without a passport. Demak bemalol sayohat qila olgan, bu yerda could bor ekan, pozitiv gap, demak biz could bilan qaytarishga majburmiz, osiyoliklar ham degan ma'noda. Jane has got bu, demak has bilan qaytadi bu yog'i. Va pozitivda, demak mana bu yerda bor ekan, mana so have they. They'ga qarab have bo'lgan, o'zgargan. Ular ham. Dalida doesn't go to school on Sunday. Maktabga bormaydi bo'lgandan keyin, demak bu yog'i, demak nazir bilan qaytarishimiz kerak, nor bilan qaytarishimiz kerak bo'ladi. Present simple da o'shaning uchun biz B javobni olamiz. Bu yerda esa did bor ekan, C noto'g'ri bo'ladi. Xo'p, 41-chi savol. James Smith wasn't at home at 10 o'clock. Demak, inkor. To'g'rimi? Demak, nazir yoki nor bo'lishi kerak. Demak, A bilan C chiqib ketadi.
Bu yerda esa mic bejirdi, mic not o'rish, mic bu yoqqa o'tish kerak edi. Bozdan keyin not o'r demak to'g'ri javob. Nice it were the brand names deyiladi. Brandlar oilasi ham. Mic has never seen bu present perfect chunki fe'l uchun shakl turibdi va inkorda. Demak, bu yoqqa nice ignore'dan qaytish kerak, to'g'rimi? Va yordamchi fe'l ham have has bo'lish kerak. Mana bu yerda ajobda bor ekan, biz ham degan ma'noda. Bu yerda passive, bu yerda present simple noto'g'ri, bu esa so noto'g'ri. Janet with her friends came. Demak, past simple bo'lgandan keyin bu yog'i so bo'lishi kerak. So past simple did bilan qaytish kerak, chunki past simple mana bu yerda so did we bor, to'g'ri javob A bo'ladi. By 8 o'clock, demak, I had finished. Bu had finished bu, demak, yordamchi fe'l had bo'lishi kerak. Mana bu gap pozitivda, mana so had Melanie. Ingiz, I have 4 meals a day and what about you, Malik? Malik'dan so'ragandan keyin bitta present simple bo'lyapti, pozitivda. Demak, so do I deb javob qaytaradi u. Xo'p. Endi mana bu yerda D javobim to'g'ri kelishi mumkin. Misol uchun bu ham qonun qoida formulaga tushadi, lekin gap shundaki, Malikadan so'rayapti. Malika, senchi Malika degandan keyin u ham men ham javob qaytaradi. Ular ham javob qaytarmaydi, chunki ularchi deganda edi agar ularchi deb so'raganda unda D javob bo'ladi, lekin senchi degandan keyin bu yerda men ham javob qaytariladi. My father has dinner in the canteen and what about your father, James? Demak, otang chi? Bu yerda present simple bo'lgandan keyin, otang chi bo'lgandan keyin my father deb yoki he deb qaytish kerak bo'ladi. Mana bu yerda bu pozitiv, bu yog'i so bilan qaytadi. Mana u ham degan ma'noda berilyapti. Boshqasi to'g'ri kelmaydi. Otang chi deb so'ragandan keyin otam ham yoki u ham javob qaytarish kerak. Bu yerda aylar to'g'ri kelmaydi. 47-savol. Mike is tired because he has written 25 letters today. Demak, bu yerda emiza bor ekan va present perfect bor ekan. Bu gap pozitivda. C bilan D chiqib ketadi. Demak, bu yerda past perfect kerak emas. Bu yerda demak, so emay bo'ladi. Mana bu yerga berilyapti ekan. Men ham ma'nosida beriladi. Yesterday, demak, I had with the past simple bor ekan. So did bilan qaytish kerak. Mana so did John turibdi. I'm going gap pozitivda, so am yoki so are bilan yoki emiza bilan qaytish kerak. Mana so I am gap pozitivda, negativda emas. Sam is going bo'lyapti. Bu ham shunaqa. Demak, so'dan keyin emiza bilan qaytish kerak mana. C javobda bor. Before making a decision, Brian always thinks present simple bor ekan. Demak, so do yoki does bilan qaytish kerak. Mana bu yerda bor ekan mana. So do yoki so does. 53-savol. Jane has bought bo'lgandan keyin, demak, pozitiv gap so has yoki so have bilan qaytish kerak. Mana bu yerda mana so has bor ekan. Alanga qarab qo'yilyapti bu. Keyingisi, my brother used to work. Used to plus past simple. Demak, bu yog'i so did bilan qaytish kerak. Mana bu yerda bor ekan mana. So did my uncle. Gavhar has bu present simple. Unda bor bo'lyapti. Demak, so does yoki so do bilan qaytish kerak. Mana javobda bor. Baseball became bu past simple bo'lgandan keyin, demak, bu yog'i so did bilan qaytish kerak. Bu yerda bizda mana bu yerda bor ekan. C javobda. Bu so'roq ekan. Demak, xo'jayining xo'jayin unga nima aytgani, mani biznesim, mani ishim emas deyapti bu yerda. Demak, bu so'roq gap emas. So'roq gap bo'lganda oxirgi so'roq belgisi qo'yiladi va mana bu didga o'xshagan yordamchi fe'lidan oldinga chiqariladi. Noto'g'ri, egadan oldinga chiqmaydi. Bu yerda so'roq gap emas bu. Bu yerda prosta xo'jayin nima degani, what the boss, bu yerda ham noto'g'ri bo'lib qopti. Mana what the boss told her bo'lishi kerak. Demak, xo'jayin unga nima aytgani, mani ishim emas degan ma'noda beriladi. Jane asked the shop assistant, demak so'rayapti, sizda bormi shunaqa desa agar, do you have this costume inside, deb so'raladi. If yoki vezaga o'tadi, qachonki bu direct speech, indirect speechda ochilsa agar o'tadi, bilasiz, bu qo'shtirnoq ichida turgan oddiy direct speech bu. Keyingisi, Jane wanted to know if Jane bilishni xohladi, qani men Dawson, Lucy Dawsonni ko'rgan ko'rmaganligimni. If ko'rgan ko'rmaganim if bilan beriladi. Bu so'roq gap emas. Chunki indirect speech, indirect speechda ochilganicha so'roq gap pozitiv gapga o'zgaradi, to'g'rimi? O'shaning uchun bu yerda had met Lucy Dawson bo'lib qaytadi. So'roq emas, so'roq belgisi qo'yilgan noto'g'ri. How many people, demak, просто word bo'ladi. Nechta odam ishlaydi ofisda? Do does oldinga chiqmaydi. Chunki o'rtada ega turish kerak, lekin bu yerda egani o'ziga so'roq beriladi. O'shaning uchun fe'l o'zi to'g'ridan-to'g'ri keladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hozircha shu.